Здравствуйте. Ayni paytda biz O'zbekistonning ikki karra chempioni Toshkentning Lokomotiv klubi yangi 2018-yilgi mavsum oldidan o'z tarkibiga qo'shib olgan yangi futbolchilarning taqdimot marosimida ko'rishib turibmiz. Bu sezon ham oldimizga o'tganyilgidan kam bo'lmagan tarzda yuqori maqsadlar qo'yilyapti. Ya'ni O'zbekiston chempionligini hamda O'zbekiston kubogini saqlab qolish hamda Osiyo Chempionlar Ligasida munosib ishtirok etish. Futbolchilar svobodniy agent bo'lib kelishdi. Endi to'g'ri, Uzun G'ofurov va Rivaldoni shartnomasi bor edi. Bu futbolchilar o'zligi klub bilan kelishgan holda shartnomani bekor qilib bizga qo'shishdi. Hozir men oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Faqat Lokomotiv qaysidir to'p o'yinchi yaxshi o'yinchi sotib olib transfer qiladigan sharoitda emas. Men oldin ham aytganman, hozir ham qaytaraman, bemalol ayta olaman. Был на просмотре еще один легионер. Дмитрий. Да. Дмитрий Барков. Он раньше выступал с командой «Стекло» Душанбе. Мы его просматривали. Он у нас один сбор прошел. Я не футбол bu haqda to'g'risini aytsam trenerim bilan vaqtida gaplashganman Ren jamoasini murabbiy bilan chunki Alja ishda 2 yil uni qo'l ostida o'ynadim to'g'ri mani taklif qildi kam jamoasiga va chunki ular hozir juda ko'p professional futbolchilari bor ekan va yozda bu narsaga harakat qilamiz degan muloqot bo'ldi trener Oktagon safida birinchi yillardan beri bilamiz. Aynan Oktagon va ramziga ham aylangandingiz. Aynan Lokomotivga o'tish jarayoni qanday bo'ldi? Shartnoma ular uzaytirishni xohlamadimi yoki siz aynan o'zingiz tashabbus ko'rsatdingiz? Mani shartnomam tugadi Oktagon bilan. Bu yoqdagi rukovodstvolar menga telefon qilishdi. Kelishilgan holda ularni charoitlarni o'rganib chiqib, rozi bo'ldim. Do you have your own club in Brazil? Yeah. Is it true? Yeah. Can you tell us about it? In which division does it Потому что в Бразилии есть много молодых футболистов и хороших футболистов. И есть много команд, но профессиональная команда, которые спрашивают деньги, да? И не все футболисты, кто есть деньги, будут пройти и будет играть, но профессиональная команда. И поэтому я сделал моя команда, и ну, я как я пытаюсь, но помогает молодой футболисту. Сейчас есть 5 футболистов, которые играют, ну, как попало в профессиональную команду, да? Так и наши футболисты. Корея футбола, агар айтадыган болсам, ждем jismoniy va tezkorlikka asoslangan futbol hisoblanadi. Bitta farqi, men bilishim bo'yicha, o'zbek futbol bilan korean futbolning farqi, futbolchilarni o'zlarini nima deydi? Dunyo qarashi, maydondagi fikrlashi borasida o'zbek bilan korea futbolida farq bo'lishi mumkin, lekin umumiy jihatlardan O'zbekiston va korea futboli yaqin. To'g'risi O'zbekistonda futbol bilan serbiyan futbolida
o'rtasi katta razlinsa yo'q, menimcha. Ko'proq endi bitta to'p bilan muammo bo'lsa, o'zi endi kichik masalan yugurish, xulosa, katta farq yo'q. Arab futboli bilan O'zbekiston futbolining farqi yo'q. Va o'ylashimcha O'zbekiston futboli kuchli. Arab futboli kuchli, pul kuchli. To'g'risini aytaman. Men o'ylayman, ortga tashlangan qadam emas futbolda. Lekin pul tomonlama ortga ketish deydi.